Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Qadr jemaat, biz duolarni ham zikrlarni öğrenmeye devam etmiş. Ham bizning kelasi duo qo'rqqandan yoki aptirag'andan o'qila turgan duo. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam kustiyu avru yoki mol bilan bayla birar burishi uchun shunday duo o'qiydi. Allahumma barik lana fihi wa la tudirruhu. Allohim ona bizga foydali ham muborakli qil ham zararin bizga tidirma. Hamaydagi shu duoni tag'in bir tapqir qibatlik payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytaydi. Allohumma barik lana fihi wa la tudirruhu. Chunki Alloh taolo Qur'onda aytib bizga ud'uni astajib lakum. Mendan duo so'rag'iz, men sizga javob beraman. Va alaykum assalom va rahmatullohi va barakatuh.